Bugun 5 ta o'yinchiga qarshi 100 ming dollar uchun jang qilaman. Qani unda olg'a. U meni tuzog'imga tushishdi. Yaxshi. Meni olib ketgani samolyot keldi. Yaxshi. Hoy, mana u pulni ushlada, meni tezroq manzilimga olib bor. Yo'qol, urma meni. Tezroq hayda, bu yerdan tezroq ketishimiz kerak. Hoy, meni urma. Xayr, bor. Ketaman. Yo'q. Men chiqib ketdim. O, yo'lingga qara, bu. Yo'q. What the fuck? Nima bo'lyapti? Biz Samolyot ishdan chiqdi. Yo'q, biz qulayapmiz. Biz halok bo'lamiz. Bunga men aybdor emasman. Vodrayam, meni urma, yo'qol bu yerdan. Alyo, bu Dreamni oyisimi? Undan kompyuterni olib qo'ying. U bema'ni videolar ko'rmoqda. Yo'q, oyi, tegmang. Tegmang, u aldadi axir. Yo'q, u tegmang. Yo'q, mening kompyuterim. Xayr, Dream. Seni kompyuteringni yo'q qilaman. Sen shunday narsani ko'ryapsanmi? Bar o'yinchini halqadan chiqarib yubor. Men seni yutaman. Yo'q, men yutaman. Yo'q, men chiqib ketdim. Men undan qasos olaman. What? Hoy qishloqqa, agar shu yerni olmoqchi bo'lsang, menga cho'ntagingdagi bor narsani chiqar. Kelishdik, ushla mana bularni. Uni yo'q qilaman. Shular yetadi deb o'ylayman. Bu yoqqa kel, sen nega oyimga yolg'on gapirding? Bu yoqqa kel. Alyo, bu o'g'rimi? Dremni vaqtinchalikka ushlab tur tez-tez. Yo'q, menda ayib yo'q, yo'q. Alyo, bu mo'jangmi? Tez-tez menga yordam bering, men hozir o'laman. Yo'q, bu nimasi axir? O, yaxshi, men tez-tez qochishim kerak. Sen hech qayerga qimirlamasdan yo'q. Menga tegma, iltimos, menga tegma. Teknoplate ko'rinmay qoldi demoqchi edim endi. Alyo, noch, men oldimda qishloq paydo qil, qurol sotadigan. Hoy, menga eng zo'r qurolingdan ber. Menga yaxshisidan ber. Ho, yaxshi bo'laveradi. U qani? Qani u? Ha, bu bot qo'rqib qochib ketgandir-da. Men shu yerdaman. Teknoplate hech qachon o'lmaydi. Yo'q, uni yo'q qilaman. Yo'q, nega senga ta'sir qilmayapti? Teknoplate hech qachon o'lmaydi. Teknoplate hech qachon yengilmaydi. Voy jonim, yo'q, qishloqimiz vayron bo'lyapti. Tezroq men qochishim kerak. Endi sen chempion. 1 2 va olg'a. Uni ushlash kerak. To'xta, yo'q. Yo'q, gaz, to'xta, senga pul beraman. Ushla mana buni va menga qizil qalam topib ber. U ketib qolyapti, uni quvinglar. Menga yetib olishlari endi amri mahol. Sekin tushib olaman. O, yaxshi, menga bor narsalaringni chiqar. Tez, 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 tez. O, yaxshi. Endi esa uyga olg'a. Bu safar seni tinchitaman. Yo'qol, ey, mana senga. Men qattim. Sen bu yoqqa kel, endi sendan qasdimni olaman. O, yo'q, ulardan qanday qutulsam bo'ladi? O, qishloqqa, mana bularni ushlada, ularga xalaqit. Dangoq kedi. Seni va nihoyat ushladim. Seni hech qachon qo'yib yubormayman. Sen Dragon Kitty o'ynashing kerak. Borib ko'raychi nima ekan. Hoy, sen mana bu pullarni ushlada, hammaga reklama qil. Xo'p bo'ladi. O, yo'q, Dream, qoch, menga tegma, yo'q. Ularga nahotki reklama chiqmayapti? Ularga reklama chiqsin. O, yo'q, bizga reklamalar chiqdi, yo'q. Ularni bitta-bitta yo'q qilib olaman. Qolganlariga ham chiqsin. Qolganlarini ham sekingina tinchitib olaman. Bu o'yinni siz ham o'ynab ko'ring, yaxshi o'yin ekan. O, tezroq qochishim kerak. O, nima? Sen nimaga qaytib qolding? Endi men qaytdim. Barcha chitlarni yoqib seni yo'q qilaman. Tezroq dragonni topishim kerak. O, yo'q, Dream, yo'qol bu yerdan. Hozir o'laman. Yo'q, yo'q, to'xtang. Yo'q, to'xtang deyapman. Hammangiz chiqib keting serverdan. Xotirjam dragonni yo'q qilaman. Aytgancha, u o'yinni siz ham o'ynab ko'ring. Oxirgi keldi baribir bechorda, vahaha.